الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli aziz mo'min musulmonlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Eng avvalo butun olamlarni yaratgan Allohu haq subhanahu va taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz, shafoatchimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Bugungi suhbatimiz azizlar, farzandlik burch va vazifalari degan. Farzandlik burchi bo'yicha ulamolarimiz oyat, hadislarni hammasini to'plab, hujjat dalillar bilan to'plab, oxirida xulosa qilgan ekan. Oxirida xulosa qilib 30 taga yaqin, ya'ni farzandlik burchlarini, haqlarni yozgan ekanlar. Lekin bugun biz sizlarga inshaalloh bu burchlardan 14 tasini aytib beramiz inshaalloh, Xudo xolisa. Ushbu 14 ta burchni har qanaqa farzand inshaalloh ado qilsa, u farzand Allohning huzurida ham, ota-onaning huzurida ham inshaalloh yuzi yorug' bo'lar ekan. Demak, azizlar, farzandlik burch va vazifalar eng birinchisi ota-ona qaraganda farzand ularni boqishligi eng birinchi burch ekan. Haqlardan biri ekan. Bu farz amal ekan. Buni Alloh taolo buyurgan. Astag'uzu billah. Va vasoynal insana bivalidayhi ihsana. Alloh taolo marhamat qilib aytadiki, insonni ota-onasiga yaxshilik qilishni buyurdik deydi. Buyurganman. Farz bu. Allohning buyrug'i bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Farz bo'ladi. Demak, farzand ota-onasi qarigan paytda ularni boqishligi farz qilib qo'ygan kim ekan? Allohu taolo. Balandroq aytaylik, kim ekan? Allohu taolo. Lekin Allohu taolo buyurgan u, lekin bizda nima deymiz? Bizda shunaqa naql borki, aytamizki, agar ota-onangga yaxshilik qilsang, farzanding senga yaxshilik qiladi deymiz. Bu gap yaxshi, lekin bu gapni o'rniga biz aytishimiz kerak ekan. Ota-onaga yaxshilik qilishlik bu Allohning buyrug'i bu. Bu farzi bu. Bu qarz ekanmiz. Agar qilmasak gunohkor bo'lar ekanmiz, osiy bo'lar ekanmiz. Alloh taolodan jazolar ekanmiz degan so'zni aytishimiz kerak ekan. Agar yaxshilik qilsang, yaxshilik topasan, ota-onangga yaxshilik qilsang, farzanding senga yaxshilik qiladi. Unda soddaroq qilib aytganda, mana ko'cha tilida aytganda, nemetskiy ratchot bo'lyapti. Sen qilasan, undan keyin senga qiladi, bu dunyoda yaxshi bo'lasan. Yo'q, eng avvalo bu Alloh taoloning buyrug'i deyish kerak ekan. Farzi deyish kerak ekan. Ana shunda inshaalloh ham savob olar ekanmiz, ham inshaalloh farzandlarimiz ham baxtli, saodatli bo'lar ekan o'shanda. Ota-onani boqishlik, yaxshi kiyim olib berishlik, yaxshi taom olib berishlik demak bu farzandning burchlaridan biri ekan qaraganda. Lekin biz, hurmatli azizlar, ota-onaga yaxshi kiyim olib berish o'rniga farzandlarimizga olib beramiz.
jigarlarimizga olib beramiz. Onamizga yaxshi kiyim olib berish o'rniga ayolimizga yaxshi kiyimlarni olib beramiz. Lekin ota-onaga emas. Bir qoraka aytayaptilar-da, bir joyga bordik. To'y edi, ma'ruza qildim. Ma'ruzadan keyin oxirida endi taomdan keyin chaqirib, uyni egasini chaqirib, to'y qilayotgan bolani chaqirib, u bolalarni to'y qilayotgan ekan, sunnat to'y qilayotgan ekan. Chaqirib, otangizni ham chaqiring debdi. Keyin otasini ham chaqiribdi. Otasi deydi, kirib o'tirdi duoda. Otasini kiygan kiyimlarni ko'rib deydi, ana eng shu eski SSRdan qolgan kostyumni kiygan, ana Tizikovkadan olingan shimni kiygan, ana do'ppisi deydi, qalampir do'ppi pushaymon bo'lgan qalampir do'ppidan deydi. Sarg'ayib boshida deydi yopishib qolgan. Agar shu do'ppini deydi olib g'ijimlasangiz, yarim litr yog' chiqadi. Qo'pol qilib aytganda shu otamni, shu otani deydi, kiyimini ko'rib, ko'chadagi bo'mishlar esimga tushdi deydi. Bo'mishdan farqi yo'q. Bo'mishdan farqi yo'q. Otani kiyimlari bo'mishdan farqi yo'q. O'zini kiyimi nihoyatda fason, bolalarni kiyimi nihoyatda fason, ayolni kiyimi nihoyatda fason, qimmatlardan qimmat narxda olingan, lekin bechora otaga kelganda Tizikovkadan olingan eski SSRdan qolgan kiyim. Demak, hurmatli azizlar, hurmatli otasini boqayotgan yoshlar, otamizga qaraylik. Kiyimlariga qaraylik. Ana shunda inshaalloh baraka topar ekanmiz. Demak, bu birinchi haqlardan biri edi. Ikkinchi haqqa o'tamiz. Ikkinchi haq, farzandning ikkinchi haqqi azizlar, ularni boqayotganidan shu farzand xursand bo'lib shukr qilish kerak ekan. Qaro ota-ona farzand qo'lida farzand boqyapti, qarayapti. Allohga shukronalar qilish kerak ekan shu farzand. Nega? Chunki har kimga ham Alloh nasib qilmas ekanda. Ha? Mana shu bechora ota-ona xizmat qiladi, o'zini suvga, o'tga urib, xullas kalom kasal bo'lib farzandni boqadi, o'stiradi. Farzand pul topadigan vaqti kelganda, ota rohat qiladigan vaqti kelganda, ota yoki ona dunyodan o'tadi. Nasib qilmaydi. Aksariyat shunaqa. Biz endi xalqlikda yuramiz, aksariyat joy shunaqa. Farzand puldor bo'lgandan keyin ota-ona o'tib ketadi. Shuning uchun ulamolarimiz aytibdilarki, ikkinchi haqlardan shuki, demak sen baxtli saodatli ekansan. Qariya, qarib qolgan ota-onang seni qo'lingda ekan, seni baxtli saodating. Ularning xizmatini qil, ularning duosini ol, jannatga kir deb ulamolarimiz. Uchinchi farzandlik haqqi, ularga uf degan kalimani aytmaslik deydilar ulamolarimiz. O'zi uf degan kalimani Alloh taolo o'zi bayon qilganini, astag'firubillah, fala taqul lahuma uffin. Sadaqalloh. Alloh taolo aytadiki, ey ota-onalaringizga uf degan kalimani aytmanglar. Uf degan kalima ulamolarimiz aytibdilarki, ma'nosi bezor bo'ldim degan ma'no ekan. Ota-onamni xizmatdan, ota-onam menga shu xizmat buyurib berib, charchab ketdim. Zada bo'lib ketdimi? Qiynalib ketdimi? degan ma'no bildirar ekan. Bu uf dedingizmi? Otangiz oldiga, onangiz oldiga, ona bechora, otam bechora nima qiladi? Keyin nima deydi? Ha, bechora bolam qiynalibdi-da. Ota-onani ham kasal qilib qo'yar ekansiz.
Demak, hurmatli azizlar, ota-onaga uf degan kalimani aytish kerakmiz. Aslida deydi ulamolarimiz, 3 ta shaxsga erkak kishi o'zini boshda tushgan o'sha qiyinchilik bo'ladimi, musibat bo'ladimi, qarzdorlik bo'ladimi? 3 ta kishiga aytmasin deydi. 3 ta kishiga. Otasiga, onasiga, ayoliga aytmasin deydi. Otamiz qarib qolgan, qo'llaridan hech narsa kelmaydi. Onamiz qarib qolgan, ayol kishi, ayolimiz ayol kishi qo'lidan nima keladi? Kirib xafa bo'lib, birtasidan shu $10,000 qarz edim, hech bera olmayapman-da deb nolisangiz. U ota qayerdan olib beradi sizga? Ona qayerdan olib beradi sizga deydi ulamolar. Ayolingiz qayerdan olib beradi? Kasal qilib qo'yasiz ularni. Bechora erim qiynalib qoldi dedi ayolingiz. Ota-ona ham kasal bo'lib qoladi. Farzandim endi nima qilar ekan? Mana shu 3 ta shaxsga erkak kishi boshiga tushgan mana shu tashvishlarni, musibatlarni, qiyinchiliklarni aytmasin dedilar. 4-haqqa o'tamiz. Ota-onaga mehribonlik qilsin deydi. Mehribon bo'lish kerak ota. Lekin biz ota-onamizga mehribonlik qilmaymiz. Kimga mehribonlik qilamiz? Ayolimizga mehribonlik qilamiz. Bolalarimizga mehribonlik qilsak qilamiz-u, lekin ota-onaga mehribonlik juda kamdan kam. Bu ham adolatsizlikdan bo'lar ekan. Qiynalgan bo'lsangiz ham deydi ulamolar, siz o'zingizni mehribon ko'rsating ularga. Kasalsan yoki bir qarzdorsan, yuqorida aytganimizdek, ota-onangni oldiga o'zingni mehribon ko'rsatsin. Sanda tirjayib turgin. O'zingni hech narsadan, ya'ni muhtoj emasligini bildirib tur ularga. Beshinchi haqqa o'tamiz. Farzandning burchi 5-haqqi. Ota-onasini uyiga kirishdan avval izn so'rab kirsin deydi. Izn, ruxsat so'rab kirsin deydi. Ota-ona yashaydigan uyga kirayotganda deydi, Payg'ambar alayhisalom sallallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytganlarki, ota-onalaringizni yotadigan shu xonaqolarga kirishlaringizdan avval eshikni taqillatinglar. Keyin so'ranglar. Ruxsat bersangiz kirsam, agar ruxsat bo'lsa kiring, ruxsat bo'lsa kirmang. Nega? Chunki otangiz balki kiyimlarni almashtirayotgandir. Onangiz balki kiyimlarni almashtirayotgandir. Shu Payg'ambar alayhisalomni mana shu aytgan gaplarni eshitib turgan sahobiy kiromlardan biri, "Ey Allohning rasuli, meni uyimda bir qariya onam bor. O'zim qarayman. O'zim har doim kirib chiqaman, o'zim qarayman. Taomlariga ham, hammasiga ham o'zim qarayman. Endi men shu har kirganimda ruxsat so'rashim kerakmi?" debdi. Payg'ambar alayhisalom sallallohu alayhi vasallam debdilar, menga qara, onangni kiyimsiz ko'rmoqchimisanmi? Otangni kiyimsiz holatni ko'rmoqchisanmi? debdilar Payg'ambar alayhisalom. Albatta, 10 marta kirasanmi, 20 marta kirasanmi, undan ko'p kirasanmi? Har kirganingda ruxsat so'ra, izn so'rab, keyin kirgin. Oltinchi haq. Ismi bilan chaqirmaslik.
otani ismi bilan chaqirmaslik. Bizda endi ismi bilan chaqirmaydi-yu, lekin shunaqa ahmoqlar bor. Paxan deydimi, maxan deydimi? Chol deydi yana, kampir deydi. Uyimizda cholimiz bor deb qo'yadi. Uyimizda kampirimiz bor deb qo'yadi. Hayron qolasiz. Kampir Fozil qoraga rahmatlining huzurlariga bir yigit kirgan ekanda, kirib qoraga janozaga olib ketmoqchiman sizni debdi. Ha, kimni janozasiga debdilar, Alloh rahmat qilsin. Bu yigit aytibdiki, cholni janozasiga. Cholni. Chol kim bo'ladi debdilar. Chol otamda debdi. Fozil qoraga, badbaxti. Otajonim o'tdi demaysanmi? Shunday otajonim, ustinim, mehribonim, otam o'tdi demaysanmi? Badbaxt dedilar. Haqiqatan ham shunaqa farosati kamlar ko'pda. Chol, kampir, otajon, onajon deyish kerak aslida deydi. Jon degan kalimani qo'shish kerak deydi ular. Yettinchi haqqa o'tamiz. Farzandning burchlaridan 7-haqqi bergan nafaqasini minnat qilmaslik deydilar. Bergan nafaqasini minnat qilmaslik. Nima deydi? Bu uyda faqat men ekanman-da, o'g'il. Sizni ham boqyapman, bolalarni ham boqyapman, hammani boqyapman. Faqat men ekanman-da, boshqa o'g'illaringiz yo'qmi deydiganlar. Baxtli saodatli bo'l, otang seni qo'lingda, onang seni qo'lingda. Duolarni ol. Faqat men ekanman-da deydigan badbaxt bolalar bor. Bir otani farzandlari bor ekan, 3 ta o'g'li bor ekan. Ota bechora uyning ichida eshitib turgan ekanda. O'g'li aytarmish ukasiga, "Hey, seni otang-ku bu, meni ham otam. Seni otang-ku, men uyimda bir necha kun yotibdi shu otam. Sen ham olib borginmi uyingga?" O'g'li kichkina ukasi aytarmish, "Aka, uyimda sharoitim yo'q. Mayli bir qism berib turaman. Siz uyingizda tursin" der ekan. Qarang. Qiyomat. Ota bechora eshitib turib, oxirida duo qilgan ekan, yig'lab. Parvardigor olam, shu farzandlarimni qo'l ostida xor qilmagin. Vaqtliroq omonatingni olgin deb duo qilgan ekan. Aslida bunday duo joiz emas shariatda. Jonimni ol deyishi joiz emas, lekin qarang bechora otani shu darajaga kelganki, duo qilarmishda. Omonatingni ol, farzandlarim qo'l ostida xor bo'lmaydi. Hadisi qudsida Alloh taolo marhamat qiladiki, "Men yaxshi ko'rgan bandalarim" deydi. "Ularni qaritmayman" deydi. Ularni qaritmayman. 120 yosh berib ularni qaritmayman deydi. Ularni vaqtliroq jonlarini olaman. Chunki ular qariganda farzandlarning qo'l ostida xor bo'lib qoladi. Shuning uchun u meni rahmatim, ularni vaqtliroq, vaqt soati bilan jon olishlik, o'sha bandamni demak yaxshi ko'ribman degan Alloh. Qariganda 100 ga kirgan qariya ma'lum hammamizga. 120 kirgan bo'lsa, undan ham ma'lum bizga. Faqat u odamga qarash kerak. Mashaqqat. Mana ijtimoiy tarmoqlarda bir ayolni ko'rsatishdi, 300 yildan oshgan ekan. Yoshi 300 yildan oshibdi. Endi u ayolni ko'rsangiz, shu iskelet. Na gapira oladi, na ovqat yeya oladi, na yota oladi. Bunaqa yoshdanchi yaxshisi
mana shu Allohning huzuriga ketgan afzalda. Bo'lmasa xorizor bo'lib ketasiz. Demak, bergan nafaqasini minnat qilmaslik kerak ekan farzand. 8-haq ularning obro'sini himoya qilishlik debdilar, ularning obro'sini. Ota-onaning obro'sini himoya qilishlik degani azizlar, farzand ota-onasiga la'nat keltirmasligi kerak ekan. Bir noto'g'ri ish qilsangiz, ha? Padaringga la'nat deydi. O'zingga demaydi odamlar. Padaringga la'nat. Bechora otaga boradi. Ota-onaga boradi. Yana unisi ham mayli, nima deydi? Ko'chada bizda mana shu nihoyatda ko'payib ketgan. Ayniqsa yoshlar. Onangni deb so'kadi. Unisi onangni deb so'kadi. Mana shu maktab bolalarchi shu 1-sinfdan boshlaydi onani so'kishda 10-sinfgacha. Undan keyin davom ettiradi. Oddiy gap bo'lib qolgan bu gapi. Bu gapchi uni svязка slov bo'lib qolgan. Oddiy gap, bularni bismillosida onangni desa. Vaholanki qanday bo'lar ekan? Payg'ambar alayhisalom sallallohu alayhi vasallam marhamat qilganlarki, sizlarga gunohi kabiralardan birini aytib beraymi? Gunohi kabira, eng katta gunohlardan birini aytib beraymi? Sahobiy kiromlar aytib bering, ey Allohning rasuli deyishdi. Payg'ambar alayhisalom nima dedilar? Aytdilarki, ikki kishi birini so'kadi, u uning onasini, otasini so'kadi. Shunda ota-onasiga so'kish olib keladi, ota-onasini so'kkan bo'ladi shu farzand. Gunohi kabira qilgan bo'ladi dedilar. Nikohdan keyin shariatda ahkom bor. Ko'p yoshlarga aytamiz. Nikohdan keyin qaynona, qaynota ota-onaning hukmiga o'tadi deganlar. Agar kuyov qaynona, qaynotani so'ksa, o'zini ota-onasini so'kkan bo'ladi dedilar. O'zini ota-onasini so'kar ekan. Agar kelin qaynona, qaynotani qarg'asa, o'zini ota-onasini qarg'agan bo'ladi deyiladi shariatda. Endi hisoblaymiz. Demak, kimda kim birovni onasini so'ksa, o'zini onasini so'kkan bo'lar ekan. Astag'firulloh. Onangni deb so'kadiganlar yaxshilab eshitib olsa shu gapni. Yana bizda shunaqa erkaklar bor. Faqat shu mushtum zo'rini ayoliga o'tkazadi. Ko'chada do'qi yo'q bunaqalar. Ayoliga o'tkazadi. Ayolni uradi. Ayol nima deydi? Onangni deydi. Onangni deydi. Mana shunaqa erkaklar bor. Demak, kimni so'kyapti? O'zini onasini so'kyapti. Astag'firulloh. O'zini onasi so'kkan nima bo'ladi? To'g'ridan to'g'ri do'zaxga tushadi. Gunohi kabira qilgan bo'ladi. Kechirilmaydigan gunohga o'tar ekan aziz. 9-haqqa o'tamiz. Kofir bo'lsa ham xizmatini qilishlik. Ota-ona yoki ota biri kofir edi. Endi bizda Xudoga shukr bizda bunaqasi kam. Boshqa diyorlarda ko'p bunaqa. Ota yoki ona kofir. Farzand musulmon, ota-onani shunaqa kofir bo'lsa ham dedi, ularni boqishligi farz ekan. U kofir bo'ldi endi deb uni tashlab qo'yishlik farzand gunohkor bo'lib qolar ekan. Bizda bir naql bor-u, agar otang to'ng'iz bo'lsa, uni boylab boqgin deydi. To'ng'iz bo'lsa deydi. Qarang. Kofir bo'lsa ham boqish kerak ekan. To'ng'iz, endi to'ng'iz bo'lsa degani, endi u to'ng'izga aylanmaydi-yu. Xarakter to'ng'izga o'xshaydi. Xarakter.
Bir misol shuki, shunaqa to'ng'iz sifat endi erkaklar bor ekanda, ayoli namoz o'qisachi, ruku sajda qilsa. Bu erkak kelib orqasiga urar ekanda ayolni. Otini bo'lib qoldingmi der ekan. Sen ham otini bo'lib qoldingmi deb namoz o'qiganda kelib urar ekan. Mana bularni to'ng'iz desa bo'ladi. To'ng'izni ham original. Eng tozasi. O'zi na namoz, na ibodat, fosiq, aroqxo'r, kazzob, lekin ayoli namoz o'qisa, otini bo'lib qoldingmi der ekan. Urar ekan yana orqasiga. To'ng'iz sifat erkaklar. Yana bizdachi, hurmatli azizlar, kofir bo'lsa ham ularning xizmatini qilish shart. Mana Alloh taolo buyuryapti buni. Otang, onang kofir bo'lsa qara dedi. Boqgin dedi. Yaxshilab qara dedi. Kofir Allohni so'kyapti ular. Lekin Alloh taolo mehribon zotligiga qarang. Boqgin deyapti. Shulardan yana bitta misol, ba'zi bir firqadagi insonlar nima deydi? Ota-onam agar namoz o'qimasa kofir deydi. Ularning xizmatini qilish kerak emas deydi. Mutlaqo qarama-qarshi. Allohning gapiga qarshi gapdir. Vaholanki savol bo'ladi, haqiqatan ham namoz o'qimasa kofir bo'ladimi yo'qmi degan savolga Imom Azam rahmatullohi alayhi ulamolari javob berganlar. Aytganlarki, namoz o'qilmasa kofir bo'lmaydi, gunohkor bo'lib qoladi deganlar. Qachon kofir bo'ladi deganda, qachonki namozga ishonmasa kofir bo'ladi. Namoz bu odamlar chiqazgan deydigan odamlar bor. Bu qaysi bir odam chiqazgan gimnastika deydiganlar bor yana. Gimnastika bu. Mana bunday deydigan odamlar kofir bo'lib qolar ekan, xotini taloq bo'lar ekan. Lekin o'qimasa, Xudo xohlasa bizda nima deydi? Xudo xohlasa o'qiyman deydi inshaalloh. Bilaman gunohligini. Ishlarim ko'p, bu degan bahonalar ko'p, lekin namoz o'qiyman degan umidi bor aksariyat insonlar. Ana bunday insonlar shariat ahkom bo'yicha hech vaqt kofir bo'lmaydi ular. Osiy bo'ladi, gunohkor bo'ladi. Hozirgi firqalar nima deyapti? Ota-ona agar namoz o'qimasa kofir bo'lar ekan, ularning xizmatini qilish kerak emas ekan. Demak, kofir bo'lsa ham ularning xizmatini qilishlik shart ekan. O'ninchi haq, ularni xursand qiladigan ishni qilish kerak dedi. Farzand o'ylash kerak ekan. Nima qilsamki otamni xursand qilsin? Nima qilsamki onamni xursand qilsam degan fikr bo'lish kerak ekan azizlar. Faqat xotinimni xursand qilsam degan fikr bo'lish kerak emas. Otani o'ylash kerak ekan, onani o'ylash kerak ekan. Masalan, shunaqa farzandlar bor. O'zi hujjatlarni to'g'rilaydi, umriga jo'natib yuboradi. Ota unaga deydi, ota xursand bo'lib qoladi. Ana shunaqa narsalarni o'ylash kerak. Yoki ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, farzandlar borib mehnat qilib otasiga mashina olib, to'satdan olib kirib beryapti. Rahmat o'shalarga, otasini o'ylayapti-da. Otasini xursand qilyapti. Demak, biz ham otamizni xursand qiladigan amallarni qilishimiz kerak. Keyingi haqqa o'tamiz. 11-haq, ularning do'stlariga yaxshilik qilishlik. Ota-ona hayot bo'ladimi, o'tgan bo'ladi, ularning do'stlariga ham muomala qilishlik, borda keldi qilishlik. Do'stlarni ko'rdingizmi? Hurmatini qiling, 1-2 so'm pul bering, duosini oling. O'shanda otangiz sizdan rozi bo'lar ekan. Onangiz sizdan rozi bo'ladi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu bir kun bozorda yurganlarda ulovlar bilan bir kishi kelib salom berib, "Siz Abdulloh ibn Umarsizmi?" debdi. "Ha" debdilar. "Otangiz yaxshi tanar edi. Otangiz bilan ko'p suhbat qilganman. Otangiz yaxshi inson edilar. Alloh rahmat qilsin" degan gapiga
Abdulloh ibn Umar ulovdan tushib, chakmanlarni yechib kiydiribdilar. Salalarni kiydiribdilar. Ba'zi bir rivoyatlarda ulovlarni ham berib yuboribdi. Shunda yondagi sheriklari ketgandan keyin odam bir ikki chaqa bersangiz bo'lardi-ku. Shuncha narsani berib yubordingizmi bunga? Shunda Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu aytibdilarki, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan eshitganmizki, hadislar borki, kimda kim ota onasi dunyodan o'tganda ularning do'stlariga yaxshilik qilsa, Allohu taolo u ota onani martabasini ko'taradi, ruhini shod qiladi va u ota ona farzanddan rozi bo'ladi degan Rasulullohning so'zlarini eshitganman. Shuning uchun shu ishni qildim debdilar. Kim qila oladi hozir bu ishni? Ota ona dunyodan o'tgandan keyin ularni do'stlarini ham eslamaymiz ham, ko'chada ko'rsak salom ham bermaymiz. Kerak bo'lsa. Uning 12-chi haq. Ota onaning baridan o'tmaslik. Nima deydi? Otam deydi, meni o'ylantirdi. Undan keyin uyni ham o'zim qurganman, hamma ishni o'zim qilganman. Otam menga bir so'm pul bermagan. Hech qanaqa yordam bermagan. Hammasini o'zim qilganman. Otamni baridan o'tganman deydiganlar bor, badbaxtlar bor. Bularga payg'ambar alayhisalom nima deganlar? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilganlarki, ota onasini baridan o'tgan va begonani ota degan shaxsga jannat harom bo'lsin degan. Birinchi hadis bu, birinchi hadis. Ikkinchi hadis eshitamiz. Kimda kim o'zini ota onasini baridan o'tsa, otasiga qarab, siz meni otam emassiz, boshqani ota qilganman, falonchi akani meni otam desa, kufrga ketibdi degan. Kofir bo'lib qolibdi deganlar. Osiy bo'libdi, gunohkor bo'lib qolibdi, la'natga giriftor bo'libdi demayaptilar payg'ambar alayhisalom. Kofir bo'lib qolibdi deganlar. Bir kishi faqatgina shu eshak aravasi bor ekan, keyin Ahmadboy chiqqandan keyin narsalarni olib borib berib, mollarni olib borib berib, oxirida Ahmadboy yangi Lacetti borib beribdi. Keyin u ko'chada aytib yurarmish. Mana menga Ahmadboy Lacetti ming'izib qo'ydi. U meni otam bugundan boshlab. Otamni baridan o'tdim. Aka bunaqa demang desa odamlar. To'g'risida otam menga eshak arava ham olib bergani yo'q. Lekin mana Ahmadboy, meni otam menga Lacetti olib berdi. Meni otam baridan o'tganman dedi. Keyin Ahmadboy qo'lga tushgandan keyin aytibdi-yu, "Ha, otangiz qo'lga tushdi, borib ko'rmaysiz" desa, yaxshi bo'lmadi-da, lekin yaxshi otam edi. Mayli. Boshqasida debdi. Voy munofiq deydi. Voy ko'zlamachi. Qarang shunaqa ikki pagonli odamlardir bular, muttahamlar. Bularga nima deyilyapti? Demak, kofir bo'lib qolding. Senga jannat harom bo'ldi. Boshqani ota dedingmi? Savol bo'lishi mumkin. Biz ham qariyalarimizni ota deymiz. Qaynatalarimizni, qaynalarimizni ona deymiz. Nima bo'ladi? Savol bo'lishi mumkin. Ulamolar javob berganlar. Bu majoziy ekan, majoziy. Joiz, ruxsat ekan. Hurmat ekan uni. Ota deysda,
masalan qaynota ota-onaning hukmidek. Otangizni hurmat qilgandek, ota deb hurmat qilar ekanmiz. Ona deb hurmat qilar ekanmiz qariyalarni. Hoji ota deb hurmat qilamiz. Bu majoz ekan. Bunga ruxsat ekan biz. 13-chi haqqa o'tamiz. Farzandning 13-chi haqlardan biri ota-onaning haqqiga duo qilishlik ekan. Farzand ota-ona haqqiga doimo duo qilib turish kerak ekan. Bizda faqat ota-ona farzand duo qiladi, lekin farzandlar ota-onani duo qilmaydi. Esiga ham kelmaydi. Yana qariyalarimiz xafa bo'lmasin, mana shu qariyalarimiz hamchi har doim duosidachi bolalarim baxtli saodatli bo'lsin, bolalarim unday bo'lsin deb duo qiladi. Lekin ota-onam deb duo qilmaydi. Achchiqroq hurmatli qariyalar, hurmatli otaxonlar aytadiganlar bor. Hammasi ham emas, lekin aksari ko'prog'i ota-onasini duo qilmaydi. O'zi qariya deb qarasangiz, o'zi ota, o'sha ota qariya bo'lsa ham otasi o'tgan-ku, onasi o'tgan-ku. Savol beribdilar. Abulay Samarqandiy hazratlariga savol beribdilar. Ota-onaning haqlarini ado qilish uchun nima amal qilish kerak deganlar. O'zi aslidachi ado bo'lmaydi. Faqatgina hadisda keladiki, otangiz mabodo qul bo'lsa, qulchilik yo'q-ku. Mabodo o'sha zamonda bo'lgan qul bo'lsa, qullikdan ozod qilsangiz, otangizni haqqini ado qilgan bo'lasiz. Endi Abulay Samarqandiy hazratlariga savol berishibdi. Ota-onani haqqini ado qilish uchun nima amal qilish kerak deganda, qarang nima debdilar. Bitta amal bor debdilar. Shu amalni qilsa, har qanaqa farzand shu amalni qilsa, ota-onaning haqqini ado qilgan bo'ladi debdilar. Qaysi amal deganda, 5 vaqt namoz o'qib, 5 vaqt namozdan keyin ota-onasini duo qilib yursa, shu farzand ota-onaning haqqini ado qilgan bo'lar ekan. Har namozimizda duo qilishimiz kerak aslida. Mana yoshlar masalan yangi nikohdan o'tgandan keyin ulamolar tavsiya bergan. Eng birinchi kecha degan yoshlar nima qilsin deganda, yoshlar eng birinchi kecha 2 rakat namoz o'qisin, tahorat qilib, undan keyin 3 ta duo qilsin degan, 3 ta duo. Eng birinchi duosida ota-onasiga duo qilsin degan. Chunki bu darajaga yetishiga kim sababchi bo'lgan? Ota-onasi bo'lgan-ku. Ikkinchi duosi degan shu kunlarga yetkazganiga shukr qilib duo qilsin degan. Kelin kuyov, ikkalasi ham degan. Nega? Chunki bu kunlarga ham yetmaganlar qancha o'tgan? Yetmaganlar qancha bo'lgan? Shuning uchun ey Alloh shu kunlarga yetkazdingmi, shukr qilib duo qilish kerak ekan. Uchinchi duo solih va solih farzand ber deb duo qilish kerak ekan. Duoda ham shunday farzand berginki deb duo qilish kerak ekan. Parvardigor olam shunday farzand berginki, seni gapingga kirsin, meni gapimga ham kirsin deb duo qilish kerak ekan. Oxirgi ikkitasi qoldi. Farzand ota-ona farzanddan narsa so'rasa debdilar ulamolarimiz, narsa so'rasa yoki pul so'rasa, farzandi puli bo'lib turib, narsasi bo'lib turib bermasa oq bo'ladi debdilar, oq. Puli bor, onasi pul so'rayapti. Ozgina pulingdan ber. Puli bor lekin bermaydi. Oq bo'lar ekan sizlar. Hazil gap emas bu. La yanzurulloha yawmal qiyamati al-aquli waliday. Qiyomat kunida Alloh taolo rahmat nazari bilan qaramaydi ota-onasiga oq bo'lganlarga dedi. Nazar bilan, rahmat nazari bilan qaramaydi degani ular do'zaxga tushishi shart, aniq degan.
oxirgisi farzand debdilar. Agar ota bir ishi chiqsa-yu, men shu ishni farzandim qiladi, qasam ichaman. Qasam ichsaki, qasam ichib aytamanki, men shu ishni farzandim qiladi, meni nomimdan desa-yu, lekin shu ishni farzand qilmayman desa, oq bo'lar ekan. Bir soddaroq misol bilan tugatamiz, vaqtimiz o'tib ketdi, uzr. bir kuni bir ota bir sigirini sotibdi. O'g'li kelibdi. Ota, qanchaga sotding sigirni debdi. Shunchaga desa, arzon sotibsiz-ku. Endi mayli, bechora ota aytib, endi mayli o'g'lim, men lafz qildim deb berib yubordim desa, "Yo'q, bo'lmaydi, o'tmaydi" deb otani bir tenga olmasdan, gapini hisobga olmasdan pulni qaytarib, molini qaytarib kelgan ekan. Bechora ota shu bu bechora uyalib qolgan ekan. Agar shunda ish bo'lsa deydi ulamolar, shu farzand oq bo'ladi. Otangiz qildim shu ishni, molmi, nima u? Tekinga berib yubormaysizmi? Ota, siz qildingizmi? Bo'ldi, sizniki 100% to'g'ri. Allohu akbar, olib keting. Tekinga bermaysizmi? Demak, hurmatli azizlar, mana shu 14 ta haq edi. Bu 14 ta haq esimizdan chiqmasin. Bu ayniqsa mana shu ota-onasi hayotlar, inshaalloh shu farzandlarga maslahatimiz, mahkam ushlanglar, xizmatini qilinglar.